Azlar mana ko'p turganlarda salatimiz xuddi shunaqa tayyor bo'ldi mana. Ali 2000 rubl deyam chiqar, 2000 rublga nechta keladi deysizlar mana? 2000 rublga 13ta 14ta keladi azlar mana. Mana shu 2000 rublik. Hozir buning ustiga piyoz, uqsiz, lavash, falga stretch bo'ladi. Ushbu videoni oxirigacha ko'ring. Sizlar uchun foydali salat va dastavka bo'yicha to'liq ma'lumot bor. Assalomu alaykum azizlar, kanalimga yana bir bor xush kelibsizlar. Azizlar, men sizlarga bugun dastixoningizda bezagi bo'la oladigan yangi retseptni ajoyib salat ko'rsatib o'taman. Buni ta'mi juda ham zo'r bo'ladi. Tayyor bo'lsanglar, birinchi uchun retsept eslatib o'taman, yozib olinglar. Birinchi, tovuq go'shtini pishirib oldim men. Azizlar, bir yarim soat qaynatdim. Bir dona pomidor, bolgar sidi xohlaganingizdan qo'shsanglar bo'ladi. Qizil, sariq, ko'k farqi yo'q azizlar. Men uchovdan yarimtadan qo'shdim. Bu salatimizga ajoyib vit beradi. Limon yarimta, ko'k piyoz va ko'katlardan kashnich, ukrop, 2 dona badring va salatni va list kerak bo'ladi. Azizlar, qolgan qo'shiladigan preparatlarni video davomida tushuntirib o'taman. Tayyor bo'lsanglar, men boshladim. Azizlar, videomizni oxirigacha ko'ringlar. Sizlarga men dastavka bo'yicha ham ozgina ma'lumot berib o'taman. Birinchi men badring to'rg'ayman. To'rg'alishlariga ham yaxshi e'tibor berib tursanglar azizlar, bu salatingizni chiroyli ko'rinishiga ham yaxshi bo'ladi. Mana qarab turinglar, bolgarskiylar katta bo'lsa 3 ga bo'lasizlar. Men mana o'rtasidan bo'lib olaman bitta. Bo'lib olib, azda mana qasiga 3 burchakroq qilib, to'rg'alishi ham chiroyli bo'ladi. Dasturxonda ham ko'rinishi ham chiroyli turadi azizlar. Mana bolgarskiylarimiz ham tayyor. Azizlar, pomidorni o'rtasini olib olasizlar. Buni ozgina suvi chiqib ketadi. Salatlarga xunuk bo'lib qoladi azizlar. Shuning uchun pomidorimizni o'rtasini tozalab olamiz. Ana azizlar, shunday qilib olib tashlaymiz hammasini. Pomidorlarimizni ham uzunchoq-unchoq to'rg'aymiz. Pomidorlarimiz ham tayyor. Azizlar, ko'k piyozimizni old tomoni ozgina maydaroq qo'ya olamiz, yirik qo'ya olmaymiz joyim. Endi bu yog'ini ozgina yirik-yirik qilib qo'yasizlar mana. Mana kattaroq to'g'ra qo'yamiz. Tayyor. Azizlar, boya sizlarga retsept tanishtirayotganda qizil sabzi esimizdan chiqib qolgan ekan, mana bir dona o'rtacha qizil sabzini ustiga qirib yuboramiz. Tishini, to'rkamizni tishini kattasini tanlaysizlar, maydasini emas. Endi azizlar, keyin buni chiqarayotganlarda bir tomonga tortib chiqaringlar, bir tomonga ila. Mana shuna qilib. Qaranglar, shunda dona-dona bo'lib zo'r chiqadi. Bu yoqqa, u yoqqa, bu yoqqa tortib yuboradigan bo'lsanglar, sabzilar juda ezilib bo'lmay qoladi, xunuk bo'lib qoladi azizlar. Shuning uchun bir tomonga uzun-uzun qilib chiqarsanglar chiroyli bo'ladi mana. Tovuq go'shtimizni to'rg'aymiz. Qaranglar, tovug'imiz juda chiroyli pishdi. Azizlar, bu go'shtimizni xohlasanglar qo'llarda to'rg'ab-to'rg'alib qo'shib qo'ysanglar ham bo'ladi. Ja mayda qilib olmaymiz, shunaqa uzun holatda qo'shish kerak. Mana terisini ovorsanglar ham bo'laradi. Bu yog'ini uzun-uzun qilib, qo'limizni bo'lib-bo'lib qo'shib qo'yamiz. Juda ham mayda qilib olmaymiz. Tovuq go'shtini solamiz. Qo'limizda ham maydalab qo'ydik, yidi-yidi qilib ko'rganingizdek. Limon to'rg'aymiz. Azizlar, xohlasanglar agar limonni suvini o'zini ham siqib quyib yuborsanglar bo'ladi. Azizlar, endi yaxshi e'tibor berib turinglar. Bunga qanaqa preparatlar qo'shamiz. Birinchi, soya sovus qo'yamiz. Ko'p quyib olmaymiz, nordon qilib qo'yadi. 2ta qoshiqda quydim, choy qoshig'ida. Ikkita qoshiqda solamiz buni ham. Achchiqmasini solamiz azizlar, qizil peresda achchiqmasi, tuz. Xohlasanglar achchig'ini solinglar. Bu o'zingizlarning tabiiylarga qarab. Xohlasanglar bir dona qizil qalampir qo'shib qo'ysanglar ham bo'ladi.
Men pashni kichkina qoshiqda to'ldir, bitta tuz soldim. Kichkina qoshiqda buni aralashtirgandan keyin, tuzini ko'rsanglar ham bo'ladi. Tuz solgandan keyin bitta choy qoshiqda uqsiz quydim. Ko'rganingizdek azlar endi salat ko'p salatga qo'shiladigan eng asnomi narsadan ikkita narsa qoldi. Hozir bularni solamiz. Sabab oxirida solishda ham sababini aytib o'taman sizlarga. Nima qoldi? Buni kommentariyada yozib turinglar. Men sizlarga ungacha hozirgi kunda O'shdagi dastavkamdan 1 minutli video qo'yaman. Azizlar, men sizlarga hozir 5000 rubli dastavkani ko'rsataman. Mana ko'rib turganingizlar shu shashlik ichida 12 dona i guli onajonim sizdan Makkatulloh qarzim bor degan gul i 4 bilan mana. Alepo var. 5000 rubli dastavka. Dastavkasi bilan. Rossiyami, Amerikami, Koreyami, Ukrainami, Qozog'istonmi, qayerda bo'lsanglar, uylarga xuddi shunaqa xursandchilik kirgizmoqchi bo'lsanglar, agar hozirgi WhatsApp nomerlarga bemalol aloqaga chiqinglar. Ali 2000 rublda ham chiqar, 2000 rublga nechta keladi deysizlar, mana 2000 rublga 13ta 14ta keladi azizlar, mana mana shu 2000 rublik. Hozir buning ustiga piyoz, uqsiz, lavash, falga stretch bo'ladi. Aka, mana shashlikingiz tayyor. Hozir buning ustiga lavash yopaman, stretch yopaman, falga yopaman. 12 minut oldilarda bo'ladi. Lavashlarni yopib qo'ydim, xuddi shunaqa issiq bo'ladi, duolasa. Mana aka, falga stretch, lavash i 14 yozdinglarmi azizlar, mana endi buni solamiz. Bittasi chesnok edi. Bilmaganlarga bir narsani eslatib o'taman. Shu joyda chesnokni ko'p savormadik, ko'p savorsak achchiq qilib qo'yadi. Shu chesnokni ustiga qizitilgan yog' quyishingiz kerak. Qizib turgan yog'. Ko'rganingizdek hamma yoqda solib oldim. Qizigan yoq quyganimiz sababi bu sizlarni salatingizlarga juda ham zo'r ta'm beradi. Juda ham zo'r qiladi. Buni obязательно попробовать qilib tayyorlab ko'ringlar. Endi buni yaxshi aralashtiramiz. Azizlar, salatimizni turishi video yoqyaptimi o'zi sizlarga? Qaranglar, qanaqa chiroyli dasturxonni bezagi bo'la oladigan salat bo'lib turibdi mana. Endi buni hozir shu turishda üstüne bir ant idish bilan yopamiz. Yopib, bir 15-20 minutga, iloji bo'lsa yarim soatga qo'yib, keyin bemalol dasturxonga tortib iste'mol qilishimiz mumkin. Mana azizlar, salatimiz xuddi shunaqa tayyor bo'ldi. Sizlarga yoqdi degan umiddaman azizlar. Sizlar ham albatta tayyorlab ko'ringlar. Bu salat juda ham appetitni ham ochadigan, dasturxonni bezagi bo'la oladigan salat bo'ldi mana. Keyingi videolarda ko'rishguncha o'zlar uchun o'zlarida ehtiyot qilinglar. Videomizni oxirigacha ko'rganingiz uchun kattakon rahmat. Agar musofirda bo'lsangiz, uyingizga xursandchilik kirgizmoqchi bo'lsangiz, ushbu tortlarni tayyorlatmoqchi bo'lsangiz, ekranda kommentariyada WhatsApp nomerimiz bor.